İlon misol vişildir yotgan. Kibirdeye vicdanın satgan. O'zligini butkul yo'qotgan. Odamlarga qolmadim hayron. Bechorani qilgan ermaklar. Adolatga aytgan ertaklar. Qo'yib bersang ruhing yemaklar. Odamlarga qolmadim hayron. Asli sizga teng kelmas shayton. Yomonlikda yomonsiz yomon. Mayli boring, razolat tuman. Odamlarga qolmadim hayron. O'lik deysiz, umid yo'q deysiz. Bu gaplarni aytgan kim eysiz? Bilib qo'ying, odam bo'lmaysiz. Odamlarga qolmadim hayron. O'z shohini yetaklab torga aylantirib bir zum xorga kirib ketdim ochiq mozorga. Odamlarga qolmadim hayron. O'ylamangiz, g'olib bo'lmaysiz. Yomonsiz-ku, hali o'lmaysiz. Lek dunyoda mangu qolmaysiz. Odamlarga qolmadim hayron.